ortiqcha vazndan xalos bo'lish uchun barcha harakatlarni bajaryapsiz hatto diyetada mashq qilyapsiz yugurish basseyn va hokazo ammo ortiqcha vazn sizni tark etmayaptimi yoki juda sekinlik bilan kamayaptimi mə? xo'sh bunga nima sabab bo'lishi mumkin keling mana shu muammolar to'g'risida bafurja to'xtalib o'tamiz balki hayotingizda stress ko'payib ketgandir stres kartizal stres garmoni miqdorini ko'paytirib yuboradi aslida hozirgi zamonda kartizal miqdorining oshib yurishi odatiy hol bo'lib qolgan ushbu garmon mushaklarning degradatsiyasiga va yog' miqdorini ko'payishiga olib keladi kartizal darajasini tushirish uchun hayot tarzini o'zgartirish tavsiya etiladi yetarlicha uyqu yaxshi odamlar va hokazo katta xo'jayinlarning qorni chiqib ketishiga ham stress asosiy sababchi ekan ha ha ishonavering ular ayni stress tufayli ham qorin yig'ishga moyil bo'lib qolar ekan balki sizda yetarlicha uxlamaslik muammosi mavjuddir uyqu qonda kortizon miqdorini kataytirib qolmasdan boshqa garmonlarni ishlab chiqishga ko'maklashadi bular ichida o'sish garmoni kartizalga teskari ish bajaradi u immunitetni kuchaytiradi yog'ning yemirilishiga sabab bo'ladi va organlarning ishlashini muvofiqlashtiradi uyqu ochlik garmonlarning miqdorini ham normallashtirar ekan Yetarli uxlab turgan odamda ochlik sezilmaydi lekin uyqusiz insonda ovqatni ko'p iste'mol qilish kuzatilar ekan shuning uchun barchamiz kundalik norma sifatida yetti to'qqiz soatlik uyquni tanlaganimiz ma'qul balki siz yetarlicha suv ichmayotgandirsiz suvni ko'paytiring agar karbogidritlarni shakar kraxmal un kartoshka makaronlar va non mahsulotlarini kamaytirgan bo'lsangiz ortiqcha insulin yuvish uchun sizning organizmingizga aynan suv kerak undan tashqari suv yetishmasa buyraklar yaxshi ishlay olmaydi ularning vazifasini ham jigar bajarishga tushadi buning natijasida jigar yog'larni parchalashga ulgurmay qoladi demak suv ichib turish lozim ekan hatto sport bilan shug'ullanayotganda ham balki ichak faoliyatingiz yaxshi emasdir ichaklar to'g'ri ishlashi katta ahamiyatga ega ortiqcha vaznni yo'q qilishda immunitetni yaxshilashda gormonal tizim faoliyatida ham va boshqa inson uchun o'ta muhim bo'lgan narsalarda ichak faoliyati muhim sanalar ekan ichak muammolarini oldini olish uchun stressni kamaytirish kamroq ovqat yeyish ro'za tutish kraxmalni kamaytirish va ovqatni yaxshilab changlab yutish tavsiya etiladi balki sizda yetarlicha kletchatka iste'mol qilmaslik mavjuddir ichakning e to'g'ri ishlashi uchun o'simliklardagi kletchatka ya'ni hazm qilinmaydigan o'simlik tolalari katta ahamiyatga ega kletchatka sabzavot va mevalarda ko'p bo'ladi demak biz aynan sabzavot va mevalar iste'molini ko'paytirishimiz lozim ekan va eng muhimi oson va sekin astalik bilan harakat qiling bu kuniga o'ttiz gramm vaznni osonlikcha ortiqcha harakatsiz salgina e'tibor bilan yo'q qilish mumkin degani ajablanmang bu bir yilda o'n bir kilogramni tashkil etar ekan aslida vaznni tashlash unchalik qiyin emas ammo bu ba'zilar uchun bajarib bo'lmas ishdek tuyuladi odatda biz osonlik bilan ozishni boshlaymiz biroq bunday rejimni uzoqroq vaqt saqlab turish qiyinlashib boraveradi yuqoridagi maslahatlar esa chiroyli qatt qomatga ega bo'lish uchun intilishingizda qiyinchiliklarning oldini olishga sizga katta yordam beradi degan umiddamiz bular haqida yana bir bor ta'kidlasak birinchidan ko'p suv iching ikkinchisi harakatlaning uchinchisi ertalablari albatta sayr qiling keyingi navbatda esa ko'proq meva va sabzavotlar iste'mol qiling uyda ovqat pishiring va yarim tayyor mahsulotlarni sotib olmang havorang narsalarga tikiling tadqiqotlar havo rang va ko'k rang ishtahani pasaytirishini isbotlagan televizorni kamroq ko'ring oq mahsulotlardan nariroq yuring yetarlicha uxlang qahvaga hech narsa qo'shmasdan iching berilgan ma'lumotlar asosida ozishingizga yordam berishga harakat qilamiz biz bilan birga qoling bu mavzuga albatta yana to'xtalamiz cheksiz olam kanaliga obuna bo'ling va eng qiziqarli ma'lumotlardan bahramand bo'ling